Assalomu alaykum qadrli tomoshabinlar. Kanalimizga xush kelibsizlar. Hozirgi videomiz ya'ni shu xitoy tili 3-chi darsi bo'ladi. Ya'ni 3-chi darsi bu biza endi iroglif yodlashga o'tamiz. Endi azgina jiddiyroq gaplashamiz. Ya'ni sizlar hozircha xitoy tilini bitta uy deb olsanglar, sekin fundamentdan sekin boshlaymiz. Ya'ni birinchi qazib oldik, ya'ni endi sekin-sekin sement qo'yamiz deydimi? Xudo xohlasa, video boshlanishidan oldin aytib qo'ymoqchi edim. Kanalga agarda a'zo bo'lmagan bo'lsangiz, iltimos kanalga podpiska qilinglar. Keyin video yoqayotgan bo'lsa, iltimos like bilan qo'llab-quvvatlanglar, chunki bu YouTube uchun juda muhim. Ya'ni ma'lum bir like borgandan keyin, mana reklama qilishni boshlaydi avtomatik tarzda. Shu xalq odamlarda mana videolarni tushib keladi. Shuning uchun iltimos like bosib, agar umuman YouTube'ga agar registratsiya qilmagan bo'lsangiz, u qiyin narsa emas, shunda registratsiya qilib mana kanalimga obuna bo'linglar. Juda ham xursand bo'lardi bo'lsa, 3-chi darsni boshladik. Dars boshlanishidan oldin ya'ni ta'kidlab qo'ymoqchiman, o'sha o'tgan suhbatimizdan birinchi, ikkinchi darsda ko'proq vazifalar berdim, ya'ni takrorlar, o'sha bo'lsa sonlarni yodlash, ana o'shalarni endi hozir video orqali tekshira olmayman har bitta odamga, shuning uchun iloji boricha o'zingizlar ustida ishlanglar, videolarni ko'rib borib, ya'ni mana shu aytayotgan narsalarni iloji boricha qo'ldan kelgancha qilib borsanglar, ya'ni xudo xohlasa maqsadga muvofiq bo'lib o'zingizlar qudratini yaxshi o'rganib olasizlar. Xo'sh, keyingi darsga o'tadigan bo'lsak, dars bugun ya'ni iroglif yodlaymiz, ya'ni 2 3 4 5 6 ta 6 ta iroglif yodlaymiz, ya'ni 6 ta iroglif bo'ladi. Xudo xohlasa ihtiyoriy birinchi iroglifimiz bu odam degani. Ya'ni o'tgan safar videoda sizlarga ko'rsatgan biz to'g'ri to'tganimiz mashina deb bo'ldi. Ya'ni ran. Ran, ya'ni buni to'ni. Bu ikkinchi to'n, ya'ni tepa. Ran, ran tepaga o'rgatdim to'g'ri. Yaxshilab qaytaring. O'sha talaffuzingizga kelsin. Sizlarning og'zingiz o'rgansin mana mashina so'zligi. Keyingisi bo'lsa ta degani katta degani, ya'ni to'rtinchi ton pastga ta. Keyingisi bo'lsa g, ya'ni g degani bu xitoy tilida shunaqa narsaki, xitoy tilida masalan bizda har bitta narsaga ta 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 deb ketaveradi. Masalan aytmoqchimanki, bitta uy, bitta telefon, masalan mashina, hammasiga ta ta deb ketmaydi. Xitoy tilida shunaqa borki, ya'ni eng mana shu bir chalqadigan joylardan bittasi hisoblanadi. Bularda har bitta narsaga o'zida alohida ta degan qo'shimchasi bor. Ya'ni ta tushunganingizda nima qo'shimchaligi? Ya'ni dona shaklini bildiradigan. Masalan, g degani hozir biz mana shu o'tgan g bu universal, ya'ni hamma narsani ishlatib ko'rsangiz bo'ladi. Lekin nima desa bo'ladi? Agar bilmasangiz, masalan, ishlatib qoldingiz. Masalan, bularda bor, masalan, stol degani choza degani. Ijob choza degani. Yo'q bo'lsa stul pa deyiladi, itsa deyiladi stul. I buni ta qo'shimchasi pa. Masalan, i pa itsa, yo'q bo'lsa lyam pa itsa deb aytiladi. Ya'ni ikkita stul. Ma'lumki bo'lsa stolniki jam, buniki bo'lsa pa. Bir ko'rasizmi farqni? Agar masalan mana shuni bilmay qolgan bo'lsa, unda iga choza, iga itsa, yo'q bo'lsa iga ran deb ketaveramiz, odam, iga ran. Bu to'g'ri, lekin odamga ya'ni iga bo'ladi. Yo'qsa iwayram bo'lsa ham bo'ladi. Ya'ni mashtab tomonlar bilan azgina chantib qo'yish mumkin. Bo'lsa kerak, yana boshlab ketamiz. Keyingi iroglifimiz bo'lsa kichkina degani, ya'ni katta da, kichkina xiao. Ya'ni xiao o'sha o'tgan safar o'tganimizga x bilan, hatto x bilan yozadi. Ya'ni bu yumshoq tarafi qilinadi, xiao. Mana xiao. Xiao, ya'ni 3-chi to'raga kelamiz. Xiao. Keyingisi bo'lsa ish degani yo'q bo'lsa mehnat, mana shunga o'xshagan iroglif bu kun deyiladi. Mana kun, ya'ni o'sha mehnat, ish degani kun, ya'ni to'g'risini o'qib ketdim. Sizlar bitta-bitta qilib mana bularni yoniga tarjima qilib chiqing, ya'ni daftaringizni olinglar-da, daftaringizni mana undan qilinglar boshlanglar. Bittamda katta daftarda bo'lsangiz, mana katta daftar, imondan qilib yozinglar. Birinchi ma'lum iroglifni, mana bitta nol katta qilinglar-da,
yazmış ki ya. Bana parası değil ama daftarıyla yukarıdakiler onun hakkında üç gün bu değil. Yani yukarıda şöyle ren de bir odası yani odam. Ren de olsa da, siyah, kum, kum ren de kılı bir odası dedi. Ama bana yakın kim olsa pinyinler de yazmış kalsın. Pinyin bırak yani şu yazılışı bırak yani şu etiliş yazılışı bırak. Turlarını tepeski yazmış gibi kalsın. İlimden ki böyle kudur şuna kalsın. Da, siyah, hammasini yozib ketasizda mana bu yerda tarjimasini yozasiz. Ya'ni 3-chi qatorning o'zi tarjimasini yozasiz. Masalan, odam. Masalan, o'zingizlar anaqalarda mana shunaqa xuddi mana shunaqa qilib yozsangiz, ya'ni adashib ketmaysizda, iroglifni yozganda ham o'zingizni oqsoroq qilib, shu para parchi qilib yozib tashlang deb aytmoqchiman. Xo'sh, keyingisi bo'lsa, kun ren, ya'ni kun deganda ish libos edi, i ren deganda ish چه بوله؟ گم رن، ایشی چه؟ آدم این ایشی چه؟ گم رن یعنی رن دیگه آدم یعنی اول بوسه ایش، ایش آدم یعنی ایشی چه دماغ شما بوده؟ گم رن بله گم رن، ایشی چه؟ انه اینده سلاب نخوزه کلدنگ آقایز فهمزه مشغوله ده سوزله tuzib chiqamiz. Endi to'g'risini aytsam, men xitoy tilini boshlaganimda o'tmaganman, ya'ni nima o'tmaganman, o'sha ustozimga umuman boshqacha o'rgatganlar deb. Chunki men o'sha payt 9-sinfda boshlagan bo'lsam, ona tilini unaqa tushunmasdim. Endi to'g'ri, men o'zimiz omadimiz gaplasha olmayman, o'rgatganimiz yo'q. Prostek boshlab bo'lganim grammatik jihatdan qiynalardim. O'shaning uchun ustozim boshlayotganda menga mani kessin, mani o'sha balomatlarni qanaqa qilib ot, bu deb tushuntirganlar, ozgina tushunishim qiyin bo'lgandi. Undan keyin boshqacha yo'lga o'tganlar. Ya'ni juda ham oson va buni o'rganish uchun unaqa aynan ma'lum bir ona tili o'sha grammatikasidagi unaqa unchalik kerak bo'lmaydi deb o'ylayman. Masalan, aytardi o'sha tab, ya'ni kotda, ya'ni kotda odam. Tar. Bo'ldi. Mana shu haqida biz sizlar bilan iroglifni tuzib ketaveramiz dedik. Mana, ya'ni ren bilan ta ketdi. Ta ren desa kotda odam bo'ldi. Kotda odam. Ya'ni bu yerda shuna qo'shimchalar bo'layotgan yo'q, chunki biz hali qo'shimcha o'tiramiz, yo'q. Ya'ni o'z-o'zidan qanday bo'ladi? Mana ta ren. Ya'ni grammatik jihatdan o'zbek tiliga xitoy tiliga juda ham o'xshashib ketadi. Buni hali sekin-sekin darslar mobaynida bilib olishingiz kerak. Keyingisi bo'lsa, masalan, aytaylik, uchta katta odam, uch sonni o'tkazdi, to'g'rimi? Ya'ni uch nima bo'ladi? San bo'ladi. Mana san deb yozdik. San, aniqda qarayman. Ya'ni ta qo'shimchasi mana g edi. Ya'ni san g desa bo'ldi, uchta bo'ladi. Bo'ldi mana o'zingizda bitta-bitta etib chiqishlar boshlandi. Masalan, 10 gacha bilasizmi o'zingizni? I r san s u yu ji ba chu shi ketdi mana. I g liang g. Asha r g deb aytaylik, keyin liang s deb o'tamiz. I g r g san g si g u g liu g qi g ba g jiu g shi g. Mana biz hozir bitta, ikkita, uchta deb tartib bilan etib chiqdik, ya'ni holat. I xuddi shunaqa qilib san g Kotta odam, ta'rif. Kotta odam bo'ladi, sanqa ta'rif. Bo'ldi. Sanqa ta'rif. Ya'ni uchta kotta odam. Ikkinchisi bo'lsa, ya'ni keyingi roglifimiz xiao. Endi ikkinchi beshta kichkina odam. Besh, ya'ni u ta qo'shimchasi g. 五个小人 ketdi. Kim bilan? Yo'qmi mana? Oxir diroqni aytib o'tish mumkin. 10个工人 mana 10个工人 ya'ni 10 ta ishchi. 10个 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 工人 ya'ni mana 10 ta ishchi, 10 ga komrad. Endi sizlar o'zingizlar uyda mustaqil yangi vazifalar, ya'ni hamma mana shunaqa mana shu o'tayotgan iroglifimizni sonlarni o'tdik, bir-bir bugun bir iroglif
bo'lib falan o'tdi. Hammasini ishtirokida sizlar gap tuzib chiqinglar, ya'ni hammasini o'zingiz xohlagan ideyalar bo'yicha nima gap tushishiga qat'iy nazar, mana shunday har xil gapni tuzib chiqinglar. Xuddi masalan, kelinglar bugun manda qarayman o'tamiz. Bitta iroq fe'li qo'shaman, kunto degan. Ya'ni kunto degani ishlamoq degani. Bueno, kunto. Kunto. Ishlamoq mana. Kunto. Ishlamoq. Ikkita bilan nima farq qiladi? Ishlamoq so'zini ham ishtirokida sizlar tikkan tushib chiqasiz. Masalan, masalan, bitta odam ishlaydi. Igre kunto. Yo'lsa, uchta odam ishlaydi. Sangre kunto. Ugre kunto. I ketma shaqal har xil o'ziga o'xshaydi. O'ziga o'xshagan mashinaga o'xshagan gaplar tushib chiqadi. I o'zingizni eslab qolishingizga juda ham qulay bo'ladi, xolisa. Video yoqtirganingizga umid qilaman. Like bosinglar, videoga obuna bo'linglar, xolisa, keyingi darsda ko'rishguncha omon bo'linglar.